Алло. А болды, болды. Қачан десең шу пайт көрші ұрамыз? Өзің яқшы дамалдың мұ бүгін? Қатке барамыз. Қатке барын кеп отты. Біласан көмана. Майлы, майлы, хоп. Қазір шашмай тұр. Бөпті, бөпті. Дады? Яқшы тұрдыңыз мұ? Айымет оттылы, тепеге шығаткенсі, нөште қыламыз? Ей, сан бар ұр, мән қоғаз шығаман. Кейін сафар, ешіңіне тақылатып көрген үшін деймі? Бар ұр. Хап, хап. Бөпті, мән өзім көшеге шығып телефон қылама, хап ма? Хап. Қан оғылым, бақват-бақват екен. Қара, озғынлы кейінді. Оғылым кем қауырмейсен ма? Жоқ, дадам, ма тұқымен ем. Бекар емейсен де. Оқшыларың қалай кетіп отты? Яқшы. Ол. Я ем я. Эй, чай пайым ба ма? Ха, хазыр мене чай, дамлы ба ма? Оқшыларың қалай? Яқшы, зор кету атты. Яқында олимпиада екен, ұшанге қатыс бақшыды. О, зор көу. Қарал екен, бірінші орын алмасай? Қафа болы ма? Ебіләсіз өді, мәні бірінші орын алама. Бірінші орын алсай, сәнге яқ соға берімін. Yes! Яны, чайым келді. Ма олым. Рахмат. Ихтият бол, кейп қойма еңу? Қан оғылым, чақынча қан қаттың е? Болмасам, оқшыға кеч қаласам? Қап. Ол. Ердеге чоршым ба. Лайланы тұғырген күні, үнгені мәдіра берішім керек. Дім асам екені, кәтті бүкет олым екен. Әйо, екі күнді сөліп қолады. Нен көрі, яқшы бітті ұзуға берімін. Қымат баға ұзуға. Зор болады шында, құрсан болады. Адасы? Адасы? А? Немелән ойлы басыз? Шынды ма, шүнші ке, хайолым кетіп қапты. Ха. Ертәңге тұғылген күн, есізде е? Нема? Сан қаттан біласын ертәңге тұғылген күн дегені? Вой, бұны ма дегеніз? Неге білмес екен ма? Онасы бөгенінден кеп білемен де? Ааа. Оғылым? Ертеге тұғылен күні зор өтеді насыпсы. Есімді, есімді. Ишларымды орты олай, бірге болар.
Ke o'g'lim. Mayoni. Bo'lmasam, sizlar bemalol choylarni ichaveringlar. Voy. Men ishga shoshilmayman. Xalq shunday demadingiz-ku? Yo'q, yo'q, mayli. Xo'p. Ishlarim ko'p edi azgina. Ol bolam. Tez-tez ovqating yegin. Assalomu alaykum xo'jayin. Mardonbek, qalay ketyapti ishlar? Rahmat, rahmat. Hammasi joyda. Ha, yaxshi. Foyda qachon tushar ekan, foyda? Foyda ertagami? Nasib qilsa, bugun kechqurun tushadi. Ha, yaxshi. Unda tushgan pulni olib, meni kartamga tashlavor. Ertaga menga pul zarur. Lekin xo'jayin, yangi hamkorlarimiz sarmoya kuchayapti. Ularga tashib berishimiz kerak emasmidi? Xohlasang, o'rnimga boshliq bo'lishing mumkin. Uzr xo'jayin. Xo'p bo'ladi. Bu boshqa gap. Bo'ldi, sen boraver, pul faqat kechgacha tushsin. Xo'p, xo'p. Mayli. Labbay jonim. Ha, boraman. Mana hozir ishdan chiqib ketyapman, yo'ldaman. 15 minutda boraman. Tayyor bo'lib tur. Xo'p. Hozir, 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 hozir boryapman. Voy, Ozoda. Ozoda kelibdimi? Voy, Ozoda, voy asalim. Assalomu alaykum. Sog'inib ketdi-yu odam. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi yuribsizmi? Ha, rahmat. Sizni ko'rib xursand bo'ldim. Men ham sizni ko'rib rosa xursand bo'ldim. Kichkinada maktabdami? Hammasi maktabda edi, o'zim ham. Akam qanalar? Akizam ishda edilar. Keling ichkariga, ungacha choy poy ichib gaplashib o'tiramiz. Yuring. Keling, keling. Yo, shirinlikni yemayman, lekin. Mayli. Voy, sizda ancha gapim yig'ilib qolgan. Ha, qalaysan? Yaxshi o'tiribsanmi? Ha, macho, namuncha qolib ketdingiz? Ishlar bilan yurdim-da. O'zingda nima gap? Nimalar qilib yuribsan? Ishlar qalay ketyapti? Ey, menda hammasi yaxshi. Yo'lida ketyapti. Yaxshi deyapsan-ku, lekin menga hali pul bermading. Nima? Shunchaki quruq safsatalarga uchib yuribsanmi? Senga shu yoqyaptimi? Bu nima deganingiz? Hammasini siz uchun qo'yaman-ku, ozgina sabr qilib turing. Qancha yana sabr qilishim kerak? Unda qo'lingda nima kelishini tezroq ko'rsat. Ayol makrindan foydalan. Pul olib juftakni rostlash kerak. Tushundingmi? Ozgina sabr qiling, qo'limdan nima kelishini ko'rasiz. Shunaqa ishlarni qilib tashayman, ko'rasiz. Sen makkorsan. Bu ishda shoshish kerak. Cho'zib bo'lmaydi. Bilaman hayotim. Hammasini bilaman. Mayli, xo'p. Ertaga yo'q pul so'rayman undan. Yo'qolsa yo'qolsin, bo'lmasa pul berib yurursan. Boshqa qiladigan ishi yo'q-ku bizga pul berishdan, to'g'rimi? Sen ayyorsan. Mayli, unda nimadir zakaz qilamiz shu ayyorligingga yarasha.
Ko'ramiz, nima zakaz qilarkansiz. Ofitsiant. Qaravoring. Machoyimga qaravoringlar. Keneye, kechirasiz, chiroyli chinnilarni ko'rdim-da. Rasa shundan olishim kerak komplekt qilib. Men ham ko'rganman, qancha joylarda. Rasa chiroyli zo'r narsalar chiqib ketgan. O'tgan gal bozorga gapirmang. Ko'pini ola olmadim, ozgina olib keldim. Pulim kam edi, yetmadi. Hammayla o'zingiz nimalar oldingiz? Xormanglar. Assalomu alaykum aka. Nimani g'ibat qilib o'tiribsizlar? Yo'q, opa singil, gaplashib o'tiramiz adi. Yaxshi. Sen nima? Allam balo narsalar kiyib olding? Kimdiring o'lib qoldimi? Qop qora kiyib. Yo, ering pul bermayaptimi? Yo'q aka. Abu chiroyli kiyinib yursang bo'ladi, lo'llaga o'xshamay. Har holda singlimsan. Puling bo'lmasa et, o'zim olib beraman. Yo'q aka, menda hammasi yaxshi. Kiyimimga nima qipti? Hadi, pul so'ravermayman-ku endi xo'jayinimdan. Puling bo'lmasa et, mana. O'zingga bu narsa olvol, tuzuroq. Men uyimga kelganingda odam bashara bo'lib kelgan. Keningga o'xshab yurasanmi mashina qilib? Aka, meni pulim o'zimga yetarli. Bilinib ko'rinib turibdi. Qanaqa puling yetarliligi? Sizning pulingiz menga kerak emas. Tushunmadim. Qachondan beri meni pulim begina bo'lib qoldi senga? Ha? Yo, ering. Ko'chaga chiqib 3-4 so'm pul topganiga o'zgarib qoldingmi? Siz oldingizga pul so'ragani kelganim yo'q, aka. Sizni ko'rishga keluvdim, aka. Ko'rishga kelsang, odam bashara bo'lib kelgin. Men uyimga mamnaqa lo'li sifat bo'lib kelmagin, tushundingmi? Keneye, men shoshvatdim. Voy, mayli. Men bora qolay. Yaxshi o'tiringlar. O'tirsiz bo'lardi. Mayli. Xo'p. Bekor qildingiz-da. Tavba qildim. Pul bersang ham yoqmaydi bulaga. To'xta, televizoringiz yoqmay turing. Nima deysan? Boya singlingizni xafa qilib bekor qildingiz. Bekor kiyimini ustidan ko'rdingiz. Ey, sen aqling yetmagan narsaga aralashma, tushundingmi? Nima, singlim shunaqa lo'liga o'xshab yurishiga qarab turishim kerakmi? Agar yoqmayotgan bo'lsa, chiroyliroq qilib tushuntirardik. Ochiq oydin gapirganingizga xafa bo'lib qoldi. Hey. Bo'lsa bo'lursan. Hammasini tushunib yetadi hali. Xo'p, mayli adasi. Ertaga o'g'limizning tug'ilgan kuni. Biron surpriz rejalashtiryapsizmi? Bu nima deganing? Nima, men senga bekorchiga o'xshaymanmi? Bundan boshqa ishim yo'qmi mana? Ana, pishiruvlar olib, o'zing tabriklayver. Bular bo'lmasga boshimni og'ritaverma, shuni gaping. Ey, yosh bola narsa tug'ilgan kunni qattan tushunadi. Lekin adasi, baribir o'g'lingiz.
tug'ilgan kunini qilishimizni juda xohlagandi-da. O'rtoqlarini, tengdoshlarini tug'ilgan kunini zo'r o'tkazib berishadi. Har keladi, oyim ham naqa o'tkazishibdi deb keladi. Yosh bolaga qo'ysang nimalarni xolamaydi? Mayli. O'zim nimadir qilarman. Bo'pti, chiroqni o'chir, men charchaganman. Birga bo'lar. Ha ha, boryapman. Boryapman dedim-ku. Chiqib ketyapman mana. Aha. Azajon ketyapsizmi? Hoz, hoz chiqib ketyapman. Bo'ldi, bo'ldi. Dada. Haligi Haligi bugun tug'ilgan kunim. Vaqtliroq keling demoqchi edim. Xo'sh, ishlar qalay ketyapti? Mana xo'jayin, men bu ko'rsa, men bu mana bu oxirgi oyi daromad jadvali. Ha, yaxshi. Yusufaga o'zingiz aytganingizda o'zingni qolgan pulini ham to'lab keldim. Lekin adashmasam, u pulga hamkorlarga qarzimizni to'lashimiz kerak emasmidi? Bu yog'ini o'zim hal qilaman. Sen xavotir olma. Mayli, lekin ertalabdan kechgacha telefon qilib joringga tegishdi-da, 2 kun muhlat berishdi. Kim muhlat berdi senga? Hamkorlarimiz? Nima? Menga ya? Ha? Menga muhlat beryaptimi? Ha? Sen esing joydami? Xohlaganimda sarmoya kiritaman. Bularga pul berishga majbur emasman. Bu qanaqa hurmatsizlik bo'ldi? Bekor qildilaring shartnomani. Umuman kerak emas. Unda asosiy daromadimizni yo'qotib qo'yamiz-ku. Mani kimligimni unutishgan ko'rinadi. Sen ham unutibsan chog'i. Yo'q, xo'jayin. Men hech qachon pulga zoriqmaganman, tushundingmi? Bitta hamkor ketsa, hech nima o'zgarmaydi. Xullas, shartnomani bekor qil. Tamom. Mayli, xo'jayin. Men bekor qilaveraman, o'zingiz bilasiz. Yaxshi. Bo'pti, yur. Bosh ofisga o'tib kelaylik. Xo'p.
Alo, Mardon. Nima bo'ldi? Uzunni gaplashdingmi? Ha, xo'jayin, gaplashdim. Qimmat brilliant uzigiga. Menga qara. Eng qimmatidan bo'lsan. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi, xo'jayin, bajaramiz. Juda ajoyib va bejirim bo'lishi shart. Lekin unaqa uzuklar juda qimmat ekan-da. Ey, narxini umuman ahamiyati yo'q. Qancha deysa ham, sotib olaver. Xo'p, mayli. Bo'pti, men uyda edim. Bo'pti, mayli. Keyroq gaplashamiz. Xo'p. Yaxshidan ol. Xo'p. Xo'p, xo'p. O'g'lim, bugun tug'ilgan kuning maktabda yaxshi o'tdimi? Ha, zo'r o'tdimi? Lekin hamma sinfdoshlarimni ota-onasi maktabga kelib tabriklab ketishardi. Ustozim bugun so'radilar, oying bilan ading kelmadilarmi deb. Shunga rosa xafa bo'lib qoldim. O'g'lim, adangning ishlari ko'p, o'zing bilasan-ku. Mana hozir o'zimiz zo'r qilib nishonlaymiz. Xo'p. Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'g'lim, Adeladan xafa bo'lmagin. Kemamtga qo'y. Adeyning ishlari ko'payib ketibdi. Bo'lmasam, kelib seni maktabingga borardik birgalashib. Bo'lmasa, adam kesalishamni yoqilik. Bo'ldi, bo'ldi, mayli. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, to'rt yevoraylik. Adeyin yana to'rt olib kelarlar. Xo'p. Voy, dadam keldilar shekilli. Hozir. Keneye, siqilmang, e'tibor bermang. Baribir oldida bo'lish kerak edi-da. Nimasini aytasiz? Qalaysizlar, yaxshi o'tirsizlarmi? Assalomu alaykum. Ha, assalomu alaykum. Qalay o'tyapti tug'ilgan kun? Yaxshi, yaxshi. Mana bilishi. Rahmat. Arslonim, kela qol oldimga. Xo'p. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kela qol. Qalay bo'yapti? Zo'r. Adasini kutayotgandi. Ishi taqilganga adasi deb o'yladi. Shunaqami? Akam kelmadilarmi? Yo'q, ishlar chiqib qopti. Sila o'tkazib turaveringlar, men yetib kelaman dedilar. Jiyan. Ha. Shunga ham xafa bo'ladimi? Ha, boya bergan sovg'ammi? Adang berib yubordilar. O'g'limni tabriklab qo'ygin, azgina ishlarimni bitirib olay, boraman dedi. Men o'zim ham mana shunaqa tug'ilgan kunlarga bora olmay qolaman-da, endi bo'lib qoladi. Shuning uchun o'ylash kerak emas. Rostami? Dadam berib yubordilarmi? Ha, adang berib yubordilar. Hozir 1-2 soatda bo'shab kelib qoladi o'zlari. Xo'p. Senga bitta gap aytaymi? Mayli. Faqat bu sir bo'lib qolsin. Dunyoda doim ikki xil insonlar bo'ladi. Biri sherlar, ikkinchisi esa qo'zilar. Sanga savol, qaysi biri kuchli? Albatta sherlar. Ko'rdingmi? Shuning uchun hayotda hech qachon qo'zi bo'lib qolmagan. Tushundingmi? Hech kimga o'lja bo'lmagan. Sherga o'xshab zo'r bo'lib yur. Xo'pmi jiyan? Xo'p. Endi kayfiyat tushirmaymiz. Shuning uchun sherligini ko'rsatgan. Bugun seni tug'ilgan kuning, kayfiyatni tushirmaymiz. Menda ham shunaqa bo'lgan. Meni ham tug'ilgan kunimga adam kela olmagan paytda men ham hech narsani o'ylamaganman. Tushundingmi? Xo'p. Xo'sh, tug'ilgan kun bo'yaptimi? Sham yoqamiz. Ha, yo'qingli. Men senga o'zim yoqib beraman shamni. Ko'rdingmi? Ana. Ana. Shuna qilib necha yig'irding? 14 ga. 14? Ha. Oho. Men seni bir katta yigit bo'lib 18 ga kirib o'qishni tugatdingmi deb o'ylabman. 14 ga kirdim degan? Ha. A seni adang uylantiraman deb yuribdi. Tezroq katta bo'l, shundaymi? Xo'p. Xo'p. Zo'r bo'ldi. Endi yaxshi. Shamni bitta pulimizda davom ettiramiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri.
Qani, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Rahmat amaki. Gap yo'q senga. Sen zo'r inson bo'lasan. Qani, olinglar. Dasturxonga qaraymiz. Yarimini yeymiz, yarimini qolganlarga beramiz. Hamma ko'rib qo'ysin bizni qanaqaligimizni. Bu yerda sani tug'ilgan kuning bo'lyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga gullar. Senga? Ma. Rahmat. Qani? Param dediz noziga. Rahmat. Juda ham chiroyli ekan. Men yoqtirgan piyom gullar. Yoqdimi? Biram ochilib ketibsan-ku bugun. Rostami? Nima, oldin xunumidim? Yana ham ochilib ketibsan demoqchiman. Bugun tug'ilgan kuning-ku. Xursand qilay dedim-da. Bo'ldim, menga boshqa hech narsa yo'qmi? Nima kerak edi senga? Yo'q-yo'q, hech narsa. Ayyorsan, ayyorsan. Voy, buncha chiroyli nima bu? Brilliantmi? Ke. Bilasmi, yaqinda shunaqasini xolab turgandim. Voy. Voy, o'rtoqlarimni ko'rib rosa havasim kelgandi. Rahmat. Xursand bo'ldim. Sen xursand bo'lsang, men ham xursandman. Shunaqa katta sovg'a bo'ldi. Buni bilasmi, endi qo'limdan yechmasdan taqib yuraman. Xo'sh, nima zakaz qilaman? Rahmat, menyuni olib kelsin, chaqiring. Bizaga menyuni bering. Adajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Telefon o'ynamasdan ovqatingni yesang bo'lmaydimi? Yo'q-ku. Ha, adasi. Bugun ishdan kelishingizga nima ovqat qiling? Farqi yo'q, xohlaganingni qur. Aslonim, sen qalaysan? Yaxshi. Ko'chalarda bola bilan urushib yurmayapsanmi ishqilib? Yo'q. Aqlli bola bo'lgin. Xo'p. Xo'p. Oyingni ham javratmasdan uy ishlariga qarashib yurgin, xo'pmi? Xo'p. Xo'p bo'ladi desam. Unda men ketdim. Voy adasi, hech narsa yemadingiz-ku? Vaqtli uyg'otmabsan deysal kech qolman. O'zi ishtaham ham yo'q. Yaxshi boryadi. Mayli. Yuring bo'lmasa, men sizni kuzatib qo'yaman. Sog' o'g'lim, choyingni ichib olgin, xo'p. Kech qolmagin. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Namuncha vaqtma qilmasang, tinchlikmi? Mangachi. Yana. Azgina. Bitta narsaga pul yetmayapti-da. Oy. Shuni gaplashib olmoqchi edim. Sizni ham ko'rmoqchi edim. Xo'p, shuni. Kartangga ham o'tkazib berardim. Aytdim-ku, men sizga o'zingizni ko'rmoqchi edim. O'tkazib berishingiz birga bo'lar. Balo ham balo. Nima deyishni bilasan. Tinchlikmi, nima pul kerak? Chiroyli ko'ylaklar kelibdi boradigan do'konimga. O'shani olmoqchi edim. Yo'q demang, chiroyli ko'ylakdi.
Sal qimmatroq. O'bering. Hop, qancha ekan? 10 million. 10 million? 10 million gina. Nima sizga hech narsa emas-ku pul, jonim? Hop, hop. Bo'pti, hozir kartangga o'tkazaman, lekin ovora qilding-da. Ovora bu mening kartam bormi-da? Nimaga ovora qilding deysiz? Nima siz meni ko'rgansan xursand emasmisiz? Tekshirib ol. Xursandman, xursandman. Bo'pti, kelishga keldim. Nima yeymiz? Nima zakaz qilamiz? Ay, yo'q. Jonim, men hozir boradigan do'konim yopilib qoladi. Men ketdim. Kiyimlarimni olay endi, xo'pmi? To'xta. Tashab qo'yaman o'zim. Yo'q, yo'q. Voy, eshik taqilayaptimi? Sen o'tirib tur bolam. Keling, keling, Shuhratjon. Bolam, amaking keldilar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshimisiz, yaxshi, rahmat. Yaxshi yuribsanmi? Akam yo'qmidilar kinoya? Hozir yaqindagina ketuvdilar. Sen qalaysan? Yaxshi, o'z yaxshimisiz? Zo'r. Azgina kech qopman-da. Ha. Hozir chiqib ketgan bo'lsalar. Nima gaplar sizlarda? Qiynalib qolmayapsizlarmi? Yo, yaxshi, hammasi. Yaxshi. Yaxshi. Rostini aytsam, Shuhratjon, akangiz lavozimlardan tushib qo'yganlar. Mashinani ham o'ldirib qo'yganlar. Keyin o'zlari ham siqilib yuribdilar. Direktorlikdan oddiy lavozimga tushib ishlash oson bo'lmayapti ularga. Lekin har kuni go'shtli ovqat yemayotgan bo'lsa ham, qora qozonimiz qaynab turibdi. Shunisiga ham shukr. Hecham, nolimaysiz kinaga. Shu tomonlaringiz o'zgarmasin. Endi noto'g'ri tushmaysiz. Men hozir sizlarga ozgina pul jo'natib yuboraman bolalardan. Kam bo'lsa ham ko'p o'rindada ko'rib qaytarmasdan olib qolinglar, iltimos. To'g'risini aytsam, vaziyat bu darajada yomonlashib ketganini bilganim yo'q edi. Bo'lmasam o'zim bilan olardim. Har holda qisamam, jigarimga qilaman. Voy, Shuhratjon, ola olmayman. Akangiz bilsalar xafa bo'ladilar. Bunaqa qila olmayman. Men sizlarga qarz uchun bermayapman, qaytarish shart emas. Olmasangiz xafa bo'laman. Mayda-chuyda ro'zg'orlarga ishlatasiz. Agar xohlamasangiz akamga aytmang. Maylimi? Endi ko'p bo'lib shu kunlarda yordam bermasam qachon yordam beraman? Xudo xolasa jiyan katta bo'lib ketsa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Rahmat sizga, Shuhratjon. Boringizga shukr. Sog' bo'linglar. Bo'lmasa men ketdim, yaxshi o'tiringlar, xo'p? Voy, o'tirsangiz bo'lardi. Bo'ldi, jiyan, ovqatingni yegin, xo'p? Xo'p. Xo'p, keling, yaxshi o'tiringlar. Mayli, xo'p. Hozir bolam o'tirib tur. Xo'p. Qoyil, bir deganda shunaq qilib, kartadagi hamma pulni o'zingga o'tkazib oldingmi? Nimasini aytasiz? Bitta noskarishma qilgandim. Hamma pulini mening nomimga o'tkazib berdi. Ha, Qoyil, sen yomonsan. Juda ham yomon qizsan. Endi faqat mashinasi qoldi.
شونی هم آوازه؟ خساب او چال همه قیگن لر رو چون حالا جوابنه بیرده حالا گرس خیاتم مزدو چون اوش ماشنانی هم آلمن من سنگه شانمه اوش اشخانه گیکین سوز باشلق پایمز ها یوغه من قولمدن گله دیو بلسیز سن اپلیسن منم کم سن کارخانه نه رخبرنه ایاله بوله من اونسن اویلب کورمز وای بونم ادگنیز من سوز چون شون چش قسم بونو اویلب کورسیز ما حضرلشتم جخلین چسه چرالی باب کتسن سم حضرلشتیز قاشیز بیتاس کتارلیب سزم اجای باب کتس حضرلیز کورسن شنو قبر برمز که تیر مولو بطرور رمزم هیچ نرسا برمیسم منگه سن قز قچان تویسن سوزو کورسم قرنم آچو که تورده خوز رو قتلنیلی قرنم دویر اوکم یخشمسن نمه گپله تین چورب منکه اوزده نمه گپلر منم اوناقه جویلرده کورشمگنمز گیمان چه باب کتده نمه سن ایت سن گپرمه وقتمز یو دی کچه اولیسی طولین کندیم یوغ دیز کم هدیز ادنگ بیرواردلر دیب او بنارسه بیردم ده چونتردم که این ایشم کپی دیدی، اولگر آلمدم بارشکه لیکن من نامدن بار بیاش کبسن این دکه اوش ایشلاریز بالا ایزدنم ستون ما وای کم، اکلی لیقم اگن منم بالا چکم ده بیگر بیورم منو این ده ایتم قویدم ده مینه بلا سوگانه قلیم ما نمادر زکس قلمز ما یا که سوی چی بطر اورمز ما اینده من قارنم توق کیم بیمولا اوترمزه لیکن بالا از طولنگ کنو نیستن چه خرمه البته اوکم دردانه قطسن نمی برمرده چقرگنده چکمیسن وای عدسه تینچلی من ما بودت شکرت که ویده پول یوغ دیب سم ما؟ نمه؟ آچ خواه سم ما؟ وای ادازه ناطور چون واسیز؟ من اونو که من آده گپر مودم ای، ویده که گپ کچه دایلن واده ما؟ سن خاله، شونه قیب لازم سن؟ ناشکر یو ادازه با من اونو آده گپر مودم ای، یکال بودتن از سنه اوشه ای یوسف اکی، اوقات که گنچه سیزگی ایتا دیگن زر...
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke. Mayli, uzr, ozgina kech qolib ketdim. Bilasiz-ku, kutirishni yaxshi ko'raman. Ko'zingiz qoraysin deyman-da. Sen o'zi qachon vaqtli kelgansan? Hech qachon. Hop. Bitta yangilik bor. Xullas, mamni ko'rishni tushunasan. Nomingni o'tkazdingizmi? Voy! Shunga pasportlarimni so'rabsiz-da? Voy! Jahursan bo'lmay, bir nusxasi menda turibdi. Baribirga men nomingni o'tkazdingiz-ku, kredit ola olmayman, to'g'rimi? Nima qilsang qilasan? Voy, rahmat, kattakon sizga. Hozir. Bemalol. Alo. Assalomu alaykum. Yusuf aka. Alaykum assalom. Rahmat. Nima gap? Ishlaymi? Haligi ish to'xtab qolibdi ertadan. Ishchilar ortiq ishlamaymiz deyapti. Bu nima deganing? Qanaqasiga? 3-oy pulini ham berish kerak. Pulni olishmayotganligi uchun hammasi norozilik qilishyapti. Endi nima qilsak bo'ladi? Nimadir iloji bormi shuni? Bo'lmasam ishchilarimiz ketib qolishi mumkin. Menga qara. Hozircha hech narsa dema. Hech kim ketib qolmasin. Bu masala bilan o'zim shug'ullanaman. Xabarat. Hozir men bir joyda edim. Chiqib telefon qilib yuboraman. Xo'jay, men sizga yetdim. Ertaga ofisda ko'rishamiz, bo'lmasam. Ha, bo'pti, ertaga ko'rishamiz. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi dam oling. Ha, bo'pti. Nima, kim? Tinchlikmi? Xo'p, aytganim bilan nimadir hal qilib berasanmi? Yo'q, bo'pti, so'ramadim. Yur shu yerda ovqatlanmaylik, birpas aylanamiz. Mayli, meni ham qornim to'q. Ketdik. Ketdik. Yuring. Jonim mani, nastroyingiz yo'q, jonim mani. O'zim nastroyingizni ko'tarib qo'yaman. Yuring. Endi kayfiyat yaxshi bo'ladi, mashina nomingga o'tgandan keyin. Albatta. Mana olib keting. Voy, bu nima? Valiyeva Zinura? Bu qiz kim? Voy, mashina uni nomida? Nima bo'yapti? Voy. Nima bu? Kim bu qiz? Voy. Dadasi? Dadasi? Dadasi qarin. Ana, baqirasan, tinchlikmi? Kim bu qiz? Kim bu qiz? Ro'yxatdagi qiz kim bu? Zinnura kim u? Kimni nomida mashina? Tanishimni nomida. Iye? Kim u? Qiz bolaning nomiga mashina o'tkazib berasizmi? Ha, o'tkazib beraman. Chunki uni yoqtiraman. Voy! Unda men kimman?
tushunmayapman men hozir. Nima bo'yapti? Nima deb aytganingizni bilasizmi? Ha, nima bo'layapti? Bu nima? Opa, yaxshimisiz? Eshikni shuncha taqillatdim. Hech kim eshitmaydi-ya. Bular mashinamizni ko'chadagi jazmanlarning nomiga o'tkazib berdi. Ovozingni o'chir. Bizi bu yerda hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb og'ir sharoitga ham shukr qilib yashayapmiz. Bular bo'lsa? Ey. Bor chiqib ket bu yerdan. O'zi bu uyda meni kimdir eshitadimi? Ey, bor chiqib ket dedim senga. Kelinga unaqa qattiq gapirma. Esiz aralashmay. Bu nima deganing? Nima qilib qo'yganingni bilasanmi? Nima qilma? Nima qilma? Yomon ish qildimmi? Muhim bo'lib qoldi, o'tkazib berdim, bo'ldi. Shunga shunchami? Muhim deb o'tkazib beraveradimi? Qarab tur, shu ayol seni chuv tushiradi. Yana 15 baravariga minusga kirib ketdi. Yaxshi bo'pti. Ey, hech ham chuv tushirmaydi. Umuman tushirmaydi. Men u qizni juda ham yaxshi bilaman. Siz u shunaqa deb o'ylaydigan. Ha, yo'g'e, menga ishonmayapsanmi? Ayol kishini makri yomon bo'ladi. Men ham ayol kishiman. Xo'p, hozir telefon qichcha ko'tararmikan? Ko'taradi. Qil telefon, qil. Qil telefon, ko'ramiz hozir. Ana qo'yib qo'ydi. To'xtab turing. Ish bilan dur balki, har xil holat bo'ladi. Bo'ldi endi u, seni chopdi. Aksiga olib qo'yam. Uni hayotida yo'qsan endi. Aksiga. Mashinani olib bo'ldi. Aksiga olib bu ham ko'tarmayotgan. Ha, bo'ldi, ko'tarmayapti-ku. Endi ko'tarmaydi. Chunki foydalan bo'ldi. Sani endi u uchun qizig'ing qolmadi.